Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Ruxsor telekanalini muntazam kuzatib boradigan yurtdoshlarimizga oqshom xayrli bo'lsin. Juma oqshomida yana diydoringizni ko'rib turganimizdan va bizni diydorimizni ko'rib turganingizdan ikkala tomoni ham xursand biz o'ylaymiz va bugungi yaxshilik sari ko'rsatuvimizni mana shu onlardan boshlab eshiklarini ochiq deya e'lon qilamiz. Xo'p, azizlar, doimgidek bizni mehmonimiz Toshloq tumani Abu Hanifa masjidi bosh imom xatibi Shukrullo domla Egamberdiyev yana biz bilan birgalar domla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi. Ko'rganimizdan xursandmiz yana bir karra. Rahmat, sog' bo'ling. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz hamyurtlar, Alloh taolo o'zi mehribon zot hammamizni o'g'lon qalbimizdagi yaxshi niyatlarimizga yetkizsin, yurtimizni, xonadonlarimizni tinch qilsin. Shunaqangi ma'rifiy suhbatlar xalqimiz uchun, elimiz uchun foydali, ta'sirli bo'lishini Allohdan so'rab, yana mana diydor ko'rishib turibmiz. Allohga shukrlar bo'lsin. Alloh taolo hammalarimizni, duolarimizni ijobat qilib, o'zi rozi bo'ladigan ishlar bilan hayotimizni chiroyli holatda o'tkazishimizni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin va shu bilan birga bu ko'rsatuvni ko'rib, o'zlari bilmagan va tushunmagan narsalarni so'rab, savol ravishda jo'natayotgan hamyurtlarimiz va boshqa qo'shni davlatlardan ham savollar kelib turadi. Albatta. Hammalariga rahmat aytamiz. Shu bilan birga biz ko'p aytyapmiz. Shu faqatgina savol emas, taklif va e'tirozlari ham bo'lsa, yana ham bizni shu ishimizda, shu ko'rsatuvimizda o'sishimizga, rivojlanishimizga sabab bo'ladi degan umiddamiz, xudo xolasi. Albatta, e'tirozlar bor. E'tiroz qanday e'tiroz desangiz, shu ko'rsatuvni vaqtini uzaytiraylik. Yo'q deganda bir soat bo'lsa, bizga bu sizlarga e'tiroz ekan bu ish. To'g'ri, endi bizdan tashqari boshqa ko'rsatuvlar ham bor-da, shuning uchun vaqtni umumiy taqsimlangan holda 35 daqiqa. Lekin buni rahbariyat bilan xudo o'zi gaplashib, qaysidir nimalardan ozginadan qisqartirib bir 5-10 daqiqa qo'shilsa yaxshi bo'ladi inshaalloh. Albatta, rahmat domla. Endi yurtdoshlarimizni umuman savol yuborgan yurtdoshlarimizni kuttirmasangiz tezroq savollarga o'tsak agarda. Xo'p, birinchi savolimiz shundan iboratki, assalomu alaykum domla. Savolim shundan iborat: namozni kiyimi kir, chang holatda o'qish mumkinmi? Misol uchun ustalar qurilishda ish qilishadi, ustulari chang bo'ladi, terlashadi. Shunday holatda qanday yo'l tutish kerak? Javob uchun oldindan rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Ola hamma savollarda deyarli salomlar yo'llashgan, shu savol yo'llagan do'stlarimizga biz va alaykum assalom va rahmatulloh deymiz va Alloh bildirganicha savollarga javob beramiz. Xo'p, savollar shu bo'ldiki, ya'ni kir ustuvoshda namoz o'qisa bo'ladimi? Xo'p, bu savol bekorga emas, sabab har bir inson biladi, namoz degan ibodat eng ulug' ibodat ekanligi. Payg'ambarimiz alayhi assalomda hadislar bor. Iymondan keyin agar namozda hangi namozdan ko'ra ulug'roq bir ibodat bo'lganda Alloh taolo o'shanga buyurgan bo'lar edi. Alloh taolo iymondan keyin namoz ibodatiga buyurdi degan Rasululloh hadislari bor. Endi namozni ulug' ibodatligi haqida endi hammada ma'lumot bor. Endi uni ish ustuvoshida, kir ustuvoshlarida namoz o'qish masalasi. Xo'p, payg'ambarimiz alayhi assalomda hadislari bor. Kim namoz o'qimoqchi bo'lsa, chiroylik ustuvoshni kiyib namoz o'qisin deganlar. Va Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Xudu zinatakum inda kulli masjidin" degan Allohning Qur'onda so'zi bor. Ya'ni o'sha masjidga borganda zinatlaninglar deydi. Bilgan liboslaringni yaxshisini kiyinglar degan ma'noni bildiradi. Shu oyatni dalil qilib ham ulamolar aytadiki, bu faqat masjid emas, namoz o'qimoqchi bo'lgan insonlar shu libosini yaxshisini kiysin degan hukmni ham olishgan. Ya'ni nimaga bunaqa? Chunki bilasizlar, namoz payg'ambarimiz alayhissalom aytganlardek, as-solat mi'roji ummati deganlar, namoz bu ummatimning mi'roji. Xuddiki payg'ambarimiz alayhissalom mi'rojga chiqib Alloh bilan suhbatlashganlaridek, namozda inson bir xudo bilan gaplashgandek, ya'ni Allohu akbar deb quloq qoqqanida Allohga yuzlangandek bo'ladi, ya'ni Alloh bilan gaplashgandek bo'ladi. Shuning uchun bu uchrashuvga, albatta uchrashuv deganda bir inson bilan uchrashuvda bilasizlar, inson o'ziga qarab e'tibor berib chiqadi. Shu singari Alloh taologa ro'para kelayotganda ham shu namoz ibodatida iloji boricha shu kiyimlarimiz ichida yaxshisini, agar sharoit bo'lsa atir sepib,
tahorat bo'lsa, tahorat ustiga tahorat qilish nurun ala nur degan hadislar bor, ya'ni nur ustiga nur. Tahorati bor odam yana tahorat qilaman desa zarari yo'q. Atir sepish, pok badanda, pok ustiboshda farz bo'ladigan bo'lsa, toza va chiroyli ustiboshda namoz o'qish bu sunnat bo'ladi. Xo'p, endi shunday holatlar borki, ishlashadi. Kiyimni alishtirgandan keyin balki bitta sexga kirib ketib, aytdan chiqalmaydigan sharoit bo'lishi mumkin. Yoki doim alishtirgani umuman malol kelishi mumkin. Nima bo'ladi? Xo'p, kir ish ustiboshda namoz o'qsa desa, agar najosat bo'lmasa, namoz bo'laveradi bu. Hech shak yo'q. Shunaqangi masalan, ishlab shuna ustiboshda namoz o'qiyotganlar bo'lmasa ekanlar demanglar, bo'laveradi. Agar najosat tegmagan bo'lsa, kir chang bo'lsa, o'sha qo'ldan kelgancha qoqiladi, o'naladi, o'qilaveradi. Lekin bu sharoiti bor, malol kelmaydigan insonlar bo'lsa, jamoat joylariga, to'ylarga, bayramlarga kiyib chiqqani uyatadigan libosi bilan namoz o'qib bo'lmaydi deyiladi. U nima degani? Masalan, yotoq kiyimlar bor. Shularda keyin shu darajada xunukki, uni to'yga kiyib bormaydi, jamoat joyiga, bayramlarga kiyib chiqmaydi, uyatadi. Shuni sharoiti bor odam, bemalol odam shuna kiyimda o'qmasin deydi. Lekin avvalo shunchalik ishlab, shuna ustoshda bo'lsa-da namoz o'qiyotgan, ibodatni qoldirmayotganlar, Alloh rozi bo'lsin, biz bundaylarga hurmatimiz cheksiz, balki ularga biz aytamizki, bizni haqqimizga sizlar duo qilinglar. Shunchalik mehnatda bo'lib ibodat qilyapsizlar, Alloh hammalaringdan rozi bo'lsin, ishlaringga barakot bersin, ishlaring davomida Allohning panohida bo'linglar. Lekin shunaqangi mehnatda bo'lmagan, sharoiti bor insonlar iloji boricha chiroyli, toza, shirin ustuvoshda namoz o'qishlik bu sunnat, payg'ambarimiz alayhissalom chiroyli odoblari bo'ladi. O'zi ayni bunday olib qaraganingizda ham haqiqatan Allohu akbar deb yuzlanishda, Allohga yuzlanayotganda iloji boricha joyimiz, o'qiyotgan makonimiz, libosimiz, o'zimizni ko'rinishimiz chiroyli bo'lsa, yana ham Allohga bo'lgan hurmatimiz bo'ladi. Lekin qisqa javob shu, najosat tegmagan bo'lsa namoz bo'ladi. Sharoiti bo'lib turib alishtirmasa, endi bu sunnatga teskari ish bo'ladi xolos. Shuni ham e'tiborga olib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Rahmat domla, endi namoz haqida gap boshladik-da, yana yurtdoshlarimizni qiziqtirgan savollar bor, mana shu elementar savollar o'zi aslida. Deylik, bir xilgilar aytadim, yeng kalta bo'lib turib namoz o'qsa bo'lmaydi deydi, misol. Bir xilgilar aytadi, yalamosh holatda namoz o'qib bo'lmaydi deydi. Ko'proq masjidlarda ko'zimiz tushib qoladi, masalan, juma namozlarida endi yo'l-yo'lakay o'tiyotib, aki vaqtim bor ekan, kirib qo'ya qolay degan maqsadda kirib qo'yganlar bo'ladi, endi uydan baholangi dubi bilan chiqmagan. Shunaqa holatlarda nima bo'ladi? Xo'p, alhamdulillah bilasizlar, bizning O'zbekistonimizda O'zbekiston musulmonlari idorasidan boshlab shu 2100 dan oshiq masjid bo'ladigan bo'lsa, hamma diniy yo'nalishdagi faoliyatimiz islom dinidagi yo'nalishdagi faqatgina Imom Azam rahmatullohi alayhini mazhablarida biz e'tiqodni Maturidiy e'tiqodida biz, Xudoga shukr. Imom Azam rahmatullohi alayhini mazhablarida bosh kiyim bilan namoz o'qish bu mustahab sunnat amal hisoblanadi. Ya'ni chiroyli amal. Payg'ambarimiz alayhissalom bosh kiyim bilan namoz o'qiganlar. U do'ppi bo'ladimi, salla bo'ladimi, yo bir bosh kiyimda endi xullas. Albatta o'sha o'zimizning urfimiz, millatimiz, musulmonchiligimizga to'g'ri keladigan bosh kiyimlar bor. Ko'p bo'lmam har bir viloyatda o'zining bosh kiyimlari bor, o'ziga xos, o'ziga yarashimlik, milliy o'zlarini kiyimlari bor. Shularni kiysa ham joiz, lekin mabodo yo'q bo'lib qolsa-chi degan savol bor-da. Yo'q bo'lib qolsa endi shaksiz, buni zarari yo'q, yo'q bo'lib qolsa, lekin atoyin bo'lib turib, olmasdan, bo'lib turib kiymasdan o'qishlik bizi Imom Azam rahmatullohi alayhi mazhablarida makruh bo'ladi. Lekin shu o'rinda aytish kerak, Bezodjon, hozir endi mana internet virtual olam rivojlangandan keyin har xil masalalar kirib kelyapti-da, shu bosh kiyimni bid'at, ya'ni bid'at degani dinda yo'q narsa degan gaplarni gapirayotganlar ham chiqyapti. Shuni bilib olaylik, bosh kiyim kiyish namozdan tashqarida va ichkarida hech qanaqangi bu bid'at emas. Bu dinimizda bor, payg'ambarimiz alayhissalom aksar holatda bosh kiyim bilan yurganlar va bosh kiyim bilan ibodat qilganlar. Bu
Hali o tepada birinchi savolda aytganimizdek xudu zinatakum inda kulli masjidin degan, ya'ni o'sha ibodat qilmoqchi bo'lgan insonlarning zinatlanishi haqida oyatga shu bosh kiyimni ham shunga shu oyatni dalil qiladiganlar bor. Qandoq desa zinatlan deyaptimi? Ha, oyog'ingni kiyimini kiyding, qo'lingni, uni tepeyni kiyimini kiyding. Endi boshda ham kiyimi bor-ku deydi-da. Mana ko'ynak, bizda shim kiyiladi-yu. Endi boshda ham kiyimi bor, u bosh kiyim hisoblanadi. Endi ayollarda boshini o'rab ibodat qilishi bu farz, to'g'ri, lekin erkaklarda farz bo'lmasa-da, lekin payg'ambarimiz alayhissalomning go'zal odoblari hisoblanadi. Xo'p, o'shaning uchun bo'lsa kiymasdan o'qib bo'lmaydi, kiyib o'qish kerak. Bo'lmasa endi albatta zarar yo'q. Keyin yeng kalta masalasi. Yengi uzun kiyimda o'qishlik chiroyli odob. Lekin yengi uzun bo'lmasa, mana hozirgi kunda issiqlik kunida yeng kalta kiyadiganlar bor, yo shuni yoqtiradiganlar bor. Lekin shuna holatda namoz o'qsa hech qanaqangi bir zarar yo'q, aliga namozga bir zarar tegadigan amal emas. Lekin so sharoiti bor joyda bo'lsa, yengi uzun bo'lsa chiroyli. Chiroyli degani endi afzal degan. Agar yengi kalta bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqangi buni bir zarar yo'q narsa, o'qsa bo'laveradi. Demak, asli kalta bo'lsa zarar yo'q, xudo xolasa. Rahmat domla. Voy, eslab o'tgan ijtimoiy tarmoqlardan har xil masalalar va shunga yarasha har xil videolar ko'zim tushib qoladi. Eng ko'plari masalan yoshlar orasidagi hozir ko'payib ketayotgan jinoyat. Ko'p holatlarda. Endi kimdir yurak ko'taradi, kimdir yurak ko'tarmaydi. U videolarini, qonli sahnalari bor-da baribir. Endi ko'proq yoshlarning orasida chiqyapti-da. Bu o'zi endi sizning fikringizni bilmoqchimanki, aslida bu jinoyat ko'payib ketishi, bu yoshlar shunaqa haligi insonni o'ldirishgacha borishdan qo'rqmayotganligi. To'g'ri aytasiz, Bekzodjon. Haqiqatan ham o'zi faqat internet tarmog'i emas, o'zi hayotda ham ko'rishni boshlayapmiz. Bu ko'chalarda, yo'llarda yurganimizda ayanchli holatlar. Endi buni mana ijtimoiy tarmoqlarda bilyapsiz, 5 daqiqaga borib bormay yangiliklar chiqyapti. Xushxabar yoki insonni dilini xira qiladigan, xafa qiladigan nimadir ma'lumot. Shulardan bittasi yoshlarning orasidagi jinoyat masalasi. U jinoyatlar turi ko'p. Ayollar orasidagi, erkaklar orasidagi, yoshlar balog'atga yetgan, yetmagan. Uning ichida hayosizlik ham bor, qon to'kish ham bor, jonga qasd qilish ham bor, firibgarlik ham bor, psixotrop tabletkalar, giyohvandchilik, endi shunga o'xshagan narsalar. Bu haqida o'zi Bekzodjon ketma-ket deyarli kerak bo'lsa hamma ko'rsatuvda bu gapirish kerakmi degan xulosa ham qilib qoldim-da o'zim. Nimaga desangiz, biz o'zim shaxsan men jumalarda, keyin tadbirlardagi ma'ruzalarimda juda ko'p ta'kidlaydigan gaplarimdan bittasi ota-onalar, farzandlaringizga e'tibor beringlar, ota-onalar, farzandlaringizga e'tibor beringlar. Bekorga bu gapni ko'p aytmayman. Nimaga desangiz, o'sha e'tiborsizlik balani buzadi. Ya'ni o'sha farzandni dunyoga keltirgan ota-onaning e'tiborsizligi natijasida bola yomon insonga aylanadi. Chunki bitta narsani unutmaylik-da. Yaxshi inson ham, yomon inson ham onasini qonidan yaxshi inson, yomon inson bo'lib tug'ilib qolmaydi. Bey fikrlab eshitdinglar-da shu gapni. Yana qaytarib aytaman. Mana tarixda va o'tmishda, hozirda yaxshi inson bo'lib, nimadir yo'lida, fanida, qaysidir hunarida xalqiga foyda tegayotgan insonlar 30, 40, 50, 60, 70 yosh. Shuni orqaga qayting, tug'ilgan kun yiliga. Bugungi butun dunyoga, yoki qaysidir xalq, yoki o'zimiz vatanda, millatimizga, xalqimizga yomon dog' olib berayotgan, yoki yomon ish qilib insonlarga zarar yetkazayotgan. Qayting, 30, 20 yil, 40 yil, 50 yil orqaga qayting, yangi tug'ilgan kun nimasi. Ikkovi ham bir xil shu onaning qonidan go'dak bo'lib, hech qanday ma'lumotga ega bo'lmagan bir shaxsda bu go'dak odam hech qanday ma'lumotga ega emas. Xuddi bir xomashyodagi narsa. U xomashyo, masalan, plastmasi, kimdir paqir, kimdir tuvak, kimdir jom, kimdir bochka yasaydi. U stanok va o'sha stanokni boshqaradigan egasiga bog'liq. Shu singari go'dak bola. Mana ko'p aytamiz, o'tmishdagi Ibn Sinolar bilan faxrlanamiz. Maturidiy, Imom Buxoriy, Samarqandiy, Alisher Navoiy bobolarimiz, Amir Temurlar bilan faxrlanamiz.
Şunlar değil mi unutmayın de, şunlar anasının kanunundan kuddu sizden bizdek bir adli bir insan bulup doğuluyen. Lekin İslam fitratı da doğuluyen gödek var ki Peygamberimiz Aleyhisselam İslam fitratı da yani yaxşı insan bulup doğuladı. Ana endi onu ata anasıyla bağlı bulup. Ben bu gapta aytdim, din özü adab. Din bu husnu xulq, çiraylik adab, çiraylik tarbiye. Din özü şu da, din insanlarda tarbiyeleştik için din kılıp verilgen. Biz bugün din diyende kanakadır Kabe'ye barıp, uzun selfie kılıp, resimge koyuş düşünmeyelik. Yani ki kendine git, dabda babazı gibi kötü alışı düşünmeyelik. Yani din diyende üyümüzde kılınan iki tüşte manasını düşünmeyelik de. Din insanlarga bu hayatta kandı güzel yaşaş gerek olsa şunu örgeten din. Yani din bu terbiye buladı. Ha bugün günde şu terbiyesizliğin neticesi de böyle yaptı değil mi? Hem cinayetler, yaman işler, gerek olsa ölüm geçip oraya vakiyeler, hemmesini tübü tege terbiye yatadı. Terbiye. Terbiye ya hayat ya mamat meselesi de bekarge eğitilmeyi. Bu hemmesi etibarsızlıktan kep çıkardı. Karakonguzan balasını apbağım diyen, tipratikanım yumuşağım diyen. Bu mecazi gel, tipratikanımın karakonguzda yapını bir o düşünmeydi. Dedi ki, mecazi olsa da aynı hakikat. Hemme balasını apbağım, apbağım, apbağım deyip, o şey, ata ananı aldı da tursa, balam şuna kadar yakışı da doyuluydu. Unutmayalıydı da, uzmayan balam hem aytaman da, bana aldı da türgen de yakışı balabas. Ota ananı aldı da, hemme yakışı adapta, hop boladı, kellesini yekip hop hop bir tur oradı. Demek demek ki ben, Peygamberimiz Aleyhisselam hadisleri vardı. Kıyamet günü de birinci orunda kanlardan sorulasılar diyenler. Bu aynı hazırlığı 15-16 balagat yaşı yetip, küçük tolgen yaşlardan başlayıp bari yani 40-45 yaş geçip bugün aralığı diye erkeğe ayolge cüde muhum tek işliydi oyleyim ben. Demek ki siz köprü şu aralığı diye yaşlar kan tökeldi. Kıyamette birinci orunda kandan sorulasan diyenler kan tökken adamın koyan ameli bir şekilde kalırdı. Cehennemde küydürülürdü, yandırılırdı. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bizge yeryüzü de fasad kıması, yaman işlerde kıması büyürüldü. La tufsidu fil ardı diyen Allah'ın yapı var. Yani yeryüzü de fasad iş kımıyorlar. O fasad farkı yok. Tartıpsızlık, bakır çakır, bir adablik, kan tökeş. Hulas, halkı tınçını büzüldüğün işler. Şuna işlerini kıymetsiz gelir Müslüman insan. Çünkü biz Müslümanımız da. Neme demek ki ben? Demek ki bugün yapayım. En Allah yaman körediğin hatta Peygamberimiz Aleyhisselam şirk. En katı günahdı yanıge. Kan töküş ve adam öldürüştü koyup yapırgenlerdi. En Allah gazap kalediğin Allah'ın laneti yağladığın işlerden bir tersi şirkte ettirip kegin adam öldürüş ve onun kanını töküş. Hatta Resulullah Aleyhisselam etkiler tınç yürgen insanı öldürgen adamdan ümmetimden ben bezarmam ben onu keçtim diyenler. Hatta o şu ölgen adam kafir bosa hem diyenler. Tınç yürgen insan o kafir bosa da onu öldürgen adamdı. Resulullah Aleyhisselam ben keçtim ne adamdan ben bezarmam diyen hadisler var. Şimdi tınç yürgen ki imansız adamda kanını tökken ya canıge kaskıgen insanı Peygamberimiz Aleyhisselam şu gibi tehlikelerden kegin endi oylayın köçede Müslüman Müslümanın kanını töküp dursa, abrosunu töküp dursa, mal mülküye zarar yetkisi, en ayançlıysa, Huda sağlasın, öldüredigen dereceye baradigen bosa, endi bu cüde ayançlı hala, bu cüde yaman. Allah Kur'an'da bir ayette ayetledi ki, kim bir insandı, mumundu öldürse, göğe ki yeryüzüdeki adamlardı öldürgendi günahını beremen dedi. Başka bir ayette kim kasten bir adamda öldürse ben önce ebedi cehennem vada kılaman deydi. Bum diye olup karasız ağır geldi. Ağır geldi. Bir kanakadır arzıma gelen narsalardı. Dip birbirine şuna zarar yetkizdi. Şun bilen birge Peygamberimiz aleyhisselamda bir gepler vardı. Şuna payet geledi ki insanlar ki öldürgenem demek öldürgenini, ölgenem demek ölgenini bilmeye kalır diyorlar. Bu diyen arzımagen narsalar, tagiden, tübüden kip çıkadı. Şuna hangi yaman narsalar, neme bugün desem, de, o nakıl oldu, bu nakıl oldu, yol vermiyordu, sökün oldu.
menga g'alati qarovdi, arzimagan narsalar tagidan tubidan o'limgacha bo'lgan jinoyatlar kelib chiqyapti. Bu yaxshi emas bu. Bu bo'lim ham bizning millat buna millat emas o'zi aslida. Bizning millat nimaga buna deyapman? Men millatchilik qilmoqchi emasman, chunki bizning millatimiz azal-azaldan deyarlik 13 asrdan beri shu dinimiz odob bilan odoblangan edi. Lekin bugunga kelib sir emas, haligi istima kasalni yashirma, istimasi oshkor qiladi degandek, bu endi yashiradigan masala emasda. Hozir jinoyatni, beodoblikni, oilalarni buzilishi, birovni haqqidan qo'rqmaslik degan narsa juda ham oddiylashib qolyapti. Azizlar, Allohdan qo'rqish kerak. Mana shu joylarini kelyapsa alohida yoshlarga eshittirish kerak. Chunki kimdir bor bu ko'rsatuvni ko'rmaydi, kimdir bor internetda bir diniy yo bir kimdir bir ma'rifiy suhbat qiladigan bo'lsa buni eshitmaydi. Yo'q, mana shuni eshitasan deyish kerak. Xudodan qo'rqish kerak. Ey, Xudodan qo'rq, uka, aka, jiyan, bolam, nevaram, Xudodan qo'rq. Ko'chada birovni obro'sini to'kma, qonini to'kma, tan jarohat yetkazma degan narsani aytish kerak. Chunki obro'sini to'kkanlarga bir insonni, qonini to'kkanlarga, o'ldirganlarga va mol-mulkiga zarar yetkazib yoki o'zlashtirib olganlarga payg'ambarimiz alayhissalom Allohning la'nati bo'lsin va ular jahannamga tushadi deganlar. Hech yo'q shundan qo'rqish kerak. Buni tagida tubida kibr, bemaza keriklik, o'zini katta olish, qaslashish degan narsalar yotadi-da, men shuni bilaman. Chunki haqiqatan ham de o'sha bugun juda yomon tan jarohati yetkazadigan darajadagi jinoyatlarni surishtirsangiz yoki bir-biriga nimadirni tiqib o'ldirish niyati harakat qilganlarni o'tkazib, siz o'zingiz keldingizmi? Ikki tomonda o'tkazib suhbatlashingda, ya'ni bir kulgingiz keladi, bir yig'lagingiz keladi, sabablarni eshitsangiz. Shunaqangi arzimagan narsalarda o'zi eng yomon zarar bo'lgan taqdirda ham musulmon inson ikkinchi bir musulmonga zarar va azob yetkazmasligi kerak bo'ladi. Shuning uchun aytgan bo'lardim, avvalo ota-onalarga, kelgan yoshlarga, ota-onalar biz hushyor bo'laylik. Hushyorlik davr talabida bekorga aytilmayapti. Chunki biz o'zimiz bilmagan holatda bolalarimiz mana ko'chadagi har xil ishlardan va ayniqsa internetdan ko'rib hayotini shakllantirib qo'yadi. Qanaqadir o'zini jinoiy guruhlarga o'xshatib, qanaqadir 4 ta, 5 ta, 10 ta o'rtaqlar, yo bizga birov tegalmaslik kerak. Biz hammadan zo'r biz degan qo'shtirnoq ichidagi bemaza qanaqadir xunuk yomon fikrlari bilan shunaqangi ishlar bo'lyapti. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, ota-onalar, amaki tog'alar, amma xonalar, opa-dada katta bolalarda farzand, nabira, jiyanlarni qadamini nazorat qilish kerak. Mana bolam ishlayapti, yuribdi, oshda, sport zalda yo'q. Bugun sport zalga nimaga boryapti degan savol ham bor-da, Bezodjon. Agar mana shu ota-onalar bilib olinglar va yoshlar bilib olsa sport zalga kerilish uchun, kuchli to'plan zo'ravonlik uchun borsa, shug'ullanish harom bo'ladi. O'zi aslida musulmon kuchli musulmon kuchsiz musulmondan afzaldir degan hadislari bor payg'ambarimiz alayhissalom. Lekin bu kuchni nimaga to'playapti degan savol bor-da. Bu kuchni xo'p, o'zini sog'lig'i uchun, birinchidan sport sog'lig'i, sog'lig'i uchun, vatanini himoyasi uchun, oilasini himoyasi uchun bo'lsa bu boshqa masala. Lekin birovga hujum qilish uchun bo'lsa bu harom bo'ladi. Bu yaxshi bo'lmaydi bu. Shuning uchun bolalarimizni nazorat qiling, qayoqda yurib, bekorga aytmaganki, bobolarimiz sayoq yurgan tayoq yeydi. Bu nima degani? Bema'no, behuda yurgan bolalar tayoq yeydi. Ya'ni qanaqadir zarar ko'radi. Kimga foyda, kimga zarar? Deb olib qarasangiz, o'zi bir bitta vatanda, bitta shaharda farzandi bo'lsak, dinimiz bitta, Robbimiz Alloh bitta, payg'ambarimiz bitta, kitobimiz Qur'on bitta, vatanimiz bitta. Endi nimaga bular bir-biriga qaslashish kerak degan o'y turadi-da menga. Nimaga bunaqa? Endi nimaga bunaqaligi shu tepadagi o'sha tarbiya masalasi yotadi. Shuning uchun o'sha haligi eski o'zimizni qadriyatlarimizdan bittasi, shuni qaytarish kerak deyman. Bitta bolaga 7 ta mahalla ota-ona degan narsadan bugun ochiq aytganda kattalar kichiklarga indalmay qoldi. Indagisi keladi. Indalmay qoldi. Nimaga? Baloga ham qolyapsiz. Chunki indasa baloga qolyapti. Darroda tug'ib qo'yibsanmi, yo bitta non yedirib qo'yibsanmi, yo rahmat aytishdi uni. Vaholanki Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning gaplari bor-da. Kim mana bitta xatoimni aytsa, kechasi bilan ibodat qilib, uni haqqiga duo qilib chiqaman deganlar.
deyi o'ylaysiz, o'zi aslida bizni bolamizni xatosini bizga aytib, "Bolam nima qilyapti? Mana bu joyda bir yomon narsani chekib o'tirganini ko'rdim, yo qizing mana bu joyda ko'rdim" desa, o'sha odamga rahmat aytishdi o'rniga, "Bugun biz uni dushman qilib qolyapmiz. Bo'l, qayt, gaplashmaydigan bir nafratlanadigan odamga aylanib qo'y. Xo'p. Mani bolam mendan bekinadi-da, sizni bolangiz sizdan bekinadi. Bu degani mani bolam sizga, sizni bolangiz menga ko'rinadi." Shuni aytish kerak, deyish kerak. Bugun shu yurt biznikimi, vatan, ha, bu vatan bizniki. Shu 37-38 million aholi bizmi, shu xalq, shu biz. Xo'p, shu yoshlar kelajak, bizning kelajagimiz, ha, bizning kelajak. Ras shunda bo'lgandan keyin shu vatan, shu kelajak, shu yoshlar bizniki bo'lgandan keyin, bizga kerak bo'lgandan keyin bo'ldi, tamom. Hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Faqat bu qanaqadir ichki ishlar, yoki prokuratura, yoki xavfsizlik, yoki gvardiya, yoki shunga o'xshagan qanaqadir tashkilotlarga kerak emas-ku, faqatgina. Men u hayron qolamanda. Bitta noto'g'ri narsa ko'rdingmi? Yoshingiz katta bo'lsa gapiring. "Ey bola, nima qilyapsan bu yo'lni bo'yida? Buni uyatsizlik qilib. Yoki nimaga to'rtting to'planib bir-biringga baqiryapsan?" Yoki yoshroq bo'lsang, aralashsang janjal chiqadi. Nima qilish kerak? Ichki ishlarga darrov aytish kerak. Ana joyda qanaqadir bir-biriga shunaqa qilay. Agar siz indamay, men indamay ketaversak, o'sha joyda xudo xohlasin qanaqadir yomon jinoyatlar bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun hammamiz birlashishimiz kerak yaxshilikda. Shu yurt, shu vatan, shu kelajak, shu tinchligimiz uchun, osuda hayotimiz uchun birdam bo'lmasakamiz, kelajakni yutqizib qo'yamiz. Va shu bilan birga men shu hozirgi aytgan tashkilotlarimiz, prokuratura, ichki ishlar, xo'p, xavfsizlik, gvardiya va yana ko'p-ko'p shu xalqimizning tinchligida, xotirjamligida xizmat qilayotganlarga tashakkurimni bildirmoqchiman va tashakkur bilan birganingda hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin ilohim. Shu qanaqadir jinoyatlarni oldini olyapsizlar va shu bilan birga qanaqadir bo'lgan jinoyatlarni jazolanishiga sizlar juda katta o'rinlaring borda. Xudo rozi bo'lsin hammalaringdan. Va shu bilan birga men aytmoqchi bo'lar edim, faqat shu qanaqadir 4-5 ta tashkilotni o'ziga topshirib qo'ymasdan biz o'zimiz ham bu tinchligimiz, xotirjam hayotimiz, bolalarimizni tarbiyasi, kelajagi, hayoti shuni o'ylab ish tutadigan bo'lsak, inshaalloh hayotimiz bundan ham go'zal bo'ladi, chiroyli bo'ladi, yaxshi bo'ladi inshaalloh, xudo xolisa. Bekzodjon, bu masalani ko'targaningiz ham yaxshi bo'ldi bir tomondan. Men o'ylayman, bu hozirgi dolzarb mavzu deb o'ylayman. Mana shu mabodo shu ko'rsatuvni ko'rayotganlar bo'lsa, men aytgan bo'lar edim. O'zingiz hududlaringizda endi ism, familiya nimasini aytmasdan, mayli viloyatini aytib bo'lsa-da, men o'zim shunaqangi jinoyat, shunaqangi yomon ishlarni guvohi bo'lganman deb yozib yuborsalaringiz, balki o'sha mavzularda yana gapirarmiz. Albatta. Bu ko'p to'xtaladigan masala bu. Bu faqat, ya'ni meni emas, hammamiz ishimiz. Shuning uchun shunaqangi narsalar haqida, mana ajrimlar haqida gapiryapmiz. Bu tema-ku juda ham ko'p keladi o'zi-yu. Bu yoshlarni tarbiyasi, maktab bolalarimiz yoshi katta bo'lib 9, 10, 11 sinf bo'lgandan keyin sal quvvatga to'lib qolib, men ko'chalarda ko'plarga to'xtab gapiraman. Juda bir xunuk, ayanchli holatlarni ko'rib qolyapmiz-da. Shuni hammamiz birdan bo'lmasak, bolalarimizni qo'ldan boy berib qo'yamiz. Xudo saqlasin. Yaqinda radioda bir tarixchi o'qituvchini chaqirib suhbat qildimda va oxirida va oxirida bir so'z aytdimki, farzand tarbiyasi haqida gap ketayotgandi, bir zamondosh bir olimning gapi bor ekan. Peshonasidan o'pilmaydigan va quchoqlanmaydigan farzandni dunyoga keltirmang degan gapi bor ekanda, aytsam ustoz ko'ziga yosh keldi. Nima bo'ldi desam, hozir bu gap shunaqangi ta'sir qildiki, menga qachon oxirgi marta bolamni quchoqlab peshonasini o'pganim eslanmay qoldi. Demak, mehrni ko'proq bersa ona, u farzand hech qachon mehrga muhtoj bo'lgan farzand jinoyatga qo'l urar ekanda. Mehrga muhtoj bo'lmagan farzand, e'tibordan chetda qolmagan farzand jinoyat qilmas ekan. Shuni isbot qilib berishdi. Shuning uchun aytsam, so'zining so'ngida hurmatli ota-onalar, hozir mana shu yarim soatlik suhbatimiz bir bo'ldi-yu, Bekzodjonni mana shu gapi bir bo'ldi menga. Farzandimiz kelinglar, bugunga bor quchoqlaylik, mehr beraylik. Kelajakda yaxshi inson bo'lsa. O'zi mehr bersang, keyin mehr qaytadi degan bir hikmatli so'z bor-da. Kimga bo'lsa ham insonga mehr berasiz, keyin mehri qaytadi. Shular bilan birgalikda
ota-ona bolaga mehr beradi, tarbiya beradi. Keyin katta bo'lganda shu mehr o'sha bolani, o'sha boladan mehr qaytadi, o'sha bolani rohatini ko'radi. Ota-onalar ochig'ini aytganda bizda xato. Tan olaylik, bizda xato. Noz Bezojon aytgandek, qachon bolamizni quchoqlab ko'rishdik, so'ng peshanasidan o'pib, mehr berib, gaplashib, suhbatlashib, fikrini eshitib 14-15 yashar bas, o'zi undan oldin ham o'zi aslida fikrini eshitish kerak, o'tirib bolalarni obdon gaplashish kerak-da, bunday o'tirib fikrini eshitib. Chunki uni fikri, uni qilayotgan va qiladigan ishini siz bilan menga bildirib beradi-da. Men undan qilmoqchiman, men ixtironi qilmoqchiman, men o'qishga kirmoqchiman, tarjimon bo'lmoqchiman. Eshitish kerak bu bolalarni. Keyin hali rus tilida motivatsiya deydi-ku, bu g'ayrat berish kerak. Bolam zo'r. Mana shu zo'r narsa, mana shu haqiqatdan o'g'il otani yoki qiz onani yo'lidan, kasbidan yursin degan joyi yo'q-ku. Masalan, Svarshiyni bolasi Melisa bo'laman desa, bo'ldi, bolam zo'r. Men 1000 ta odamga foydam tegayotgan bo'lsa, Melisa bo'lsangiz 10 million odamga foydasi tegadi. Misol. Yo'q, Melisaning bolasi duradgor bo'laman desa, zo'r bolam, bo'ldi. Nimaga? Men zo'r deganim Payg'ambarimiz alayhissalomni hadislari bordi. Eng odamlarni yaxshisi, yaxshirog'i deganlar, anfa'uhum deganlarda, yaxshiroq amallarda ko'proq insonlarga qiladigan odamlar bu odamlarni yaxshirog'i deganlarda. Deganim, shu bolamizni shunday tarbiya qilaylik, gapni qisqasi. Ko'chadan endi xunuk bo'lsa-da aytaman. Ko'chadan bizga la'nat olib kelmasin. Padaringa degan xunuk so'z bor. Padaringa degan, padaringa la'nat degan bir xunuk so'z bu. Ko'chada baribir kimdirlar shuni eshitib, uydan ko'chadan uyga shuni olib kiryapti. Keling, uni o'rniga otingga rahmat degan so'zni olib keladigan qilish uchun nima qilish kerak? Ota-ona albatta tarbiya qilish kerak. Tug'ib, uni tug'dirib tashab qo'ymas kerak o'zini holiga. Tarbiya qilish kerak, shug'ullanish kerak, kuzatish kerak, nazorat qilish kerak. Keyin men bir shu o'rinda kecha bir telefon purish ukamiz bilan gaplashib qoldim. Men buni ham aytaman, qog'ozga o'rab aytaman. Chun olasizlar. Kecha aytib qoldi, domla, shu endi eski telefonlarni olib, alishtirib, shuni sotib yurishadi. Shu maktab bolalari 9, 10, 11-chi, bilgani 14, 15, 16, 17 yashar bolalar telefonini olib keladi deydi. Alishtiradi deydi, keyin eski narsalarni unga o'tkazib beramiz deydi. Domla deydi, buni ichida o'sha qizlar va bolalar hammasi aralashdi. Uni telefonini ichidagi narsani ko'rib, biz shu 30, 35, 40 yashar odam biz o'sha narsalarni ko'rib nima qilmaymiz? Chunki ular biladiku, saytni ichida o istoriyada, istoriya degani tarix deganida istoriyasida qoladi, qatga kirgani, soat nechida kirgani. O'sha Google'dan keyin ana qaysidir saytdan kiradi. Shuni kirsak deydi, kechpayt 10, 11, 12, 1 umuman kuragida turmaydigan saytlarda soatlab qolib ketgan deydi. Qarasang 14 yashar, 15 yashar, 16 yashar qizlarimiz deydi, bolalarimiz deydi. Ha, o'shalar kimlar? O'shalar siz bilan meni bolamda. Men sizni bolangiz demayman. Siz bilan meni bolam. Nima demoqchiman? To'g'ri, bolani dunyo qarashi, kurgazori tor bo'lib saviyasi past bo'lib qolmasligi uchun to'g'ri texnikalardan ham yo'qdan foydalansin, lekin unutmaylik, bu 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 va undan bori yana 25 o'zini to aqlan, ruhan, jismonan, iymonan hali to'liq shakllanmagan yoshlarga men aytgan bo'lardim, o'ziga alohida bemalol qilib internet qo'yib qo'ymaslik kerak. Chunki balog'at yoshi bu eng tarbiyada mahkam turish kerak bo'lgan yosh. Ha, to'liq chegaralab qo'ysangiz, endi u zamondan orqada qoladi, texnikadan orqada qoladi. Nazorat ostida. Ke, bolam yonimda o'tir. Mana ko'radigan multfilmingizmi? Ha, ko'ring shu yerda. Ko'radigan nima? Yangilik. Ha, mana ko'ring. Foydalanasiz, mana foydalaning. Lekin nazorat, nazorat, nazorat. Nazorat qilmasak, hammamizni bolamizni dushman bizni qo'limizdan olib qo'yishi mumkin. Nima bilan? O'zini bolalarimizni ongi fikri, dunyo qarashini, qadriyatini o'ldirdimi? Bo'ldi, biz yoshlarni berdik degan. Chunki hozir bu internet maydoni yaxshiga ham yomonga maydon bo'lib qoldi-da. Buzilyapti, internetda o'nalyapti, internetda
e'tiqodda adashib, qanaqadir soxta salafiy, vahobiy, hizbut bo'lyapti internetda. Lekin to'g'ri yo'ldagi, mazhabdagi domlalarni eshitib, ustozlarni eshitib, yaxshi yo'lni ham tanlayapti. Shuning uchun nazorat. Nima ko'ryapti, nima eshityapti? Qaysi guruhlarda a'zo? Mana qumor ham internetda bo'lib ketdi hozir. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, ota-onalar yana qaytar aytaman. Bola siz oldingizda turgandek emas. Mani bola mani oldimda turgandek odobli esligi emas. Buni xohlasiz tekshirib ko'ring. Men buni tekshiraman, bilaman, nazorat qilaman. Bizning oldimizda turgandek emas bolalarimiz. Misol domla, hozir men 15-16 yashar bolaga telefon berish yaxshi. Faqat shuni internetga kirmaydiganidan bersa bo'ladi-yu. Televizorda bor o'zi, hamma yangilik televizorda bo'lyapti. Shuni internetdan bilmasa nima? To'g'rimi? Siz aytmoqchi, ota-onalarning nazorati yaxshi-yu, lekin qachongacha? Masalan, 3 kun gapimizga kirib nazorat qilishi mumkin, lekin vaqt bo'lmay qoladi. Endi bunda bir ovora bo'ladi. To'g'ri, afzali shu. To'g'ri aytasiz, Bekzodjon. Mana bu fikrga qo'shilaman. Umuman bolalarimizning qo'lidan mana aynasi 3 oylik kanigul keldi. Maktab paytida bahona qildim, sen Telegramda guruhim bor. Sinfning guruhpasi dars tashlaydi. Xo'p, mana kanigul deyarli keldi. Xo'p, bo'ldi. Shu kani kundan keyin o'sha internetli telefonni yig'ishtirib, o'zi yonimizda bo'ladi, mutlaq telefonni yig'ishtirib, mana endi 3 oy bolalarni bo'sh qo'ymas kerak. Bolalarni bo'sh vaqti dushmanning ish vaqti. To'g'ri. Endi bu kani kun haqida ham keyingi ko'rsatuvda ham gapirsak yaxshi bo'ladi. Bolalarni bo'sh qo'yib bo'lmaydi. Endi hozir gapirsak ko'rsatuv endi keyingi ko'rsatuvda inshaalloh shu bolalarni band qilish va uni uslubi bezillatib ham qo'ymaslik kerakda. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymaslik kerak. Inshaalloh keyin ko'rsatuvda agar to'g'ri kelib qolsa, inshaalloh shu bolalarni 3 oylik kanikulini qanday o'tkazsak samarali bo'ladi, shu haqida suhbatlashsak ham yaxshi bo'ladi inshaalloh. Albatta, xudo xolasi. Endi ko'rsatuvimiz so'ngida bir fikrni aytib qo'ymoqchiman. Bolaga farzandga motivatsiya berish yo'lini bir odam aytayapti-da, nima uchun yahudiyning bolalari boy, zo'r qobiliyatli, lekin bu yoqdagi farzandlar unaqa emas. Sababi deydi, yahudiy bolalari 10 ta so'z yotsa, bittasi xato bo'lsa, misol uchun, gapirmas ekan, o'sha yuz tomon gapirar ekan xolos. Agar 10 ta so'z yozib turib, 9 tasi xato bo'lib, bittasi to'g'ri bo'lsa, o'sha faqat bitta to'g'risiga qarab turib, mala des, zo'rsan. Sen kallin zo'r ishlaydi deb motivatsiya beradi. A bizda teskarisi deydi. Shu gapingizga o'kin internetni ko'rib qoldim. Yaponiya davlatini aytishdi. Adashmasa, yo 3-chi, 4-chi sinfgacha baho qo'ymas ekan bu narsaga. Ko'rdingmi? Qani? Endi bu yaxshi taktika. Balkim, xudo xolasa. Xudo xolasa. Aziz teletomoshabinlar, yaxshilik sari ko'rsatuvimiz deyarli 2 ta savolga javob oldik, lekin asosiy hozir bugungi kunda yurtimizni yoshlari haqida, ularni tarbiyasi haqida, qolaversa o'zimiz farzandlarimiz tarbiyasi haqida fikr bo'lib ketib qoldi ko'rsatuvning oxiriga qadar, lekin ma'noli va manfaatli suhbat bo'ldi, xudo xolasa, ilohim ta'sirli bo'lsin. Domla, suhbat uchun rahmat, savollarga va o'zingizni fikringizni yetkazishda yaqindan yordam berganingiz uchun tashakkurlar. Endi dasturimiz o'zi doimiy oxirida bir chiroyli duo bilan yakunlardik. Inshaalloh. Agar ruxsat bersangiz, mana shu yoshlarga, yoshlarni to'g'ri yo'lda yurishiga duo qilaylik. O'zi mehribon zot shu televideniya qarshisida o'tirgan yosh ulug'larimiz, xalqimizni shu duoga amin deyishlarini hurmatidan Allohim duolarimizni ijobat qilgin. Avvalo yurtimiz, vatanimizni tinch qilgin, ko'z tegmasin. Bundan ham obod bo'lsin, bundan ham gullab yashnasin, bundan ham tinch, bundan ham xotirjam bo'lsin. Har xil kelishmovchiliklardan, yomon kasalliklardan, balo ofatlardan Alloh taolo yurtimizni o'zi saqlasin va yurtimizni shunchalik obod bo'lishida, gullab yashnashida xizmat qilayotganlar, xodim-xodimalar va hammamizga bosh turgan yurt boshimiz hammalarni salomat qilgin. Allohim o'zingdan so'raymiz, hammalarimizni bolalarimiz tepada aytganimizdek ko'chadan ota-onasi rahmat olib keladigan solih soliha eslik o'g'il qizlar bo'lsin. Kelajakda xalqimizga qaysidir yo'nalishda foydasi tegadigan hamma rahmat aytadigan farzandlar bo'lishlarini Allohim o'zing nasib qilgin ya arhamar rohimin. Rahmat domla, shukrlayigan berdik domla bo'ldilar va kamina Bekzod G'ofur bo'ldik. Xudo xolasi keyingi juma oqshomida yana chiroyli holatda suhbatlashish, didorlashish nasib etsin. Omon bo'linglar. Rahmat hammalarga. Sog' bo'ling.